Afg'onistonlik qizlar arzon sun'iy nafas ventilyatorini yasashdi. Aholisi qariyb 39 million deb ko'riladigan Afg'onistonda Atigi 800 ventilyator bor. Qizlar o'zlarining ventilyatori muammo yechimiga yordam berishiga umid qilishmoqda. Xo'p, men xeyli xoshhalim ketonistim avvalin ko'p tibbiyotda birinchi qadamni tashlashga qodir bo'lganimizdan. Bu odamlarga naf tegishdan mamnunmiz. Butun jamoamiz xursand. 3 oylik qattiq mehnat ortidan mana shu natijaga erishdik. Qizlarga Harvard universitetining ekspertlari yo'l-yo'riq ko'rsatishdi. Ventilyator 700 dollarga baholanyapti. Odatda sun'iy nafas ventilyatorlari 30 ming, 50 ming dollarga baholanadi. Hali bu ventilyator sinovdan o'tkazilishi lozim. Ammo Afg'oniston tibbiyot vazirligi allaqachon uni olqishlagan. این دستگاه ساخته کشور خود ماست، افتخار ملی ما خواهد بود. این ventilator بزنین ملی فخرمز بلده. تکنیک خدمت کرستش مملکت ایچی ده بلده. و بز خارجی ventilatorlarga qaram bo'lmaymiz. Bu sohada biz mustaqil bo'lamiz. Afg'on ixtirochi qizlari jamoasi haqida ilk xabar 2017 yil tarqalgan edi. Boisi jamoani Amerika Qo'shma Shtatlariga kirgizishmagan edi. Shunga qaramasdan qizlar jamoasi maxsus mukofotni qo'lga kiritishgan. What are you gonna do?